Bugungi mehmonimiz Raha, Raha, yo. Cho'blar. Bo'ydoqli jonga tegdi, uylanmasam bo'lmaydi. Akalar, qachon uylanamiz? Ey, uylanaman, короче. Sizga yoqdimi? Voy, nazlanma, yoqdimi yo'qmi, aytsang. Gapir, gapir. Uydagilar har doim aytadi, qachon to'yingni ko'ramiz, tezlashtir qizim. Man aytaman, karyera qilaman, unga nima qilaman, tez tez erga tegib. U qiz maniki, esi shu bolalar, gaplashmalaring yo'q. Bitta o'zim qiynalib ketyapman. Bitta o'zim man. Bum bum body, let's go body. Bum bum body, let's go body. Жесткий мужской вайб. Qanaqa? Seni o'ylayman har kun, har tun. Xayollarimdan chiqqan bir zum. Bu holat asabimni o'ynar har zum, har lahza, kuni tun, tuni kuni, kuni tun. Westda o'qiyman, repga qiziqaman. Serial. Нормально, нормально. Yorvoranman. Yorvoraysin. Yorvoraysin. Главный si, katta bola emasman, jentrga qiziqmayman, нормально. Hey, hey, hey. Freestyle, go. Nima gap? Yana nima gap? Nima gap? Yana nima gap? Nima gap? Yana nima gap? Yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum hammaga. Nima gap? Yana nima gap? Nima gap? Yana nima gap? Nima gap? Nima gap? Yana nima gap? Ye, hammaga salom, nima gap? Freestyle, qalaysizlar? E, gap yo'q, gap yo'q. Kelganinglarga rahmat, boringlarga shukur. Sizlar bor, biza bor, kontent bor. Hammaga bitta qarsak, hamma olg'a, bitta, давай настрой. Rahmat. Rahmat. Mana endi xokkeyistlarni formasida chiqdik. Точно endi xokkeyga болеть qilsa kerak, по-моему. Но ничего, bizani bolalar baribir молодец. Ularga, O'zbekistonga harakat qilganiga, shuncha darajaga yetganimiz uchun endi penalti bu lotereya. Keyin safar зато yutamiz. Давайте. Olg'a, O'zbekiston, rahmat bolalarga. Maqsad, suhbat, podkast. Nima gap? Maqsad, suhbat, podkast. Nima gap? Nima gap? Yana Так, nima bu gap? Hammasi hozir syomka bo'lyapti, bolalar. O'shaning uchun bitta ikkita joyda от души chapak chalib, u yoq bu yoq xursand. Tushuntirding hamma Ha, narsani. bu ha, shu mana sekin sekin, chunki syomkada ko'rganlar bilsin, что вообще, voy bolalar, в общем bo'lib ketdi. E, siz tayyorgarlik ko'ribsiz, to'xtang. Yo, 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 assalomu alaykum hammaga, yaxshi o'tiribsizlarmi? Yo'q, yo'q, Bu hamma. Ikkinchi alter egoda уже. Да, ikkinchi alter ego, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, lochin, lochin, men Lochin, qalqoch, lochin. Ratsiya bo'lib ketdi bu Burgut. yog'i. Aloqada bo'lganinglar uchun, bizani qo'llab quvvatlayotganinglar uchun juda ham kattakon sizlarga rahmat. Bizani partnyorlarga rahmat. Mana hozir shundoq bundoq. Mana Списка ni ochaylik. Mana punt uchun bundoq alo qilib qo'ysa ham bo'ladi. Juda ham zo'r. O'tgan safar aytuvdilar, "E, kerak emas, kerak emas." Aka, Mana. bitta звонок bilan, bitta harakat bilan alo kelinglar desak, Да. mana shu telefonni o'zidan alo qilamiz biz. Да, o'zi ishlamaydi, просто turibdi-da, lekin zo'r telefonda. Yo, Yoqmadim-da. Yo, manda hali. ishlaydi, qarang. Ha, man hali Уже уведомления lar kelyapti. Sim karta olmadim-da, o'shaning uchun sponsorlar bitta sim, e, mayli, уже чересчур bo'lib ketadi. Mazza, qara, aka uka bo'lib qoldi endi, qara. Adashib tag'in bu mani qizimga, san qizingga, e, astag'firulloh. Xudo asrasin. Kimga yana rahmat deyishimiz kerak? Сразу rahmat, rahmat devoringlar. Qani, kimga, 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 kimga? Savarga, ha, давай, Savr o'zi aytishyapti, давай. Manimcha, qorin ochdi. Savrdan yeb oling unda. Вот как раз Savrga rahmat. Rahmat. От души. Vivo telefonlarga rahmat, Vivo suvlariga rahmat. Gorillaga. Gorillaga, Gorillaga rahmat, hammaga rahmat. От душинский rahmat. От души. Energiyani ko'paytirib yuboradi. Sahnaga kattakon rahmat, Mirshakarga rahmat. Да, rahmat, rahmat. Abu Bakrga Yo, yo. rahmat. Sahna, Sizlarga rahmat. sahna. Demak, nima, boshlaymiz sekin bemalol o'tirib, anaqa qilib, hammamiz bitta ani oilada bitta zo'r, chiroyli musiqiy kontent qilamiz, mana. Bo'ldi, mana kontent, Да. kontent. Qanaqa kontent qilamiz? Endi bugun? bizani zo'r mehmonimiz bor. Shu shu bu mehmonga вообще gap bo'lishi mumkin emas. Yurakda u inson. U inson ijodi bilan hozir butun не только СНГ, там Amerika, boshqa jahon bo'yicha O'zbekistonni ko'rsatgan. O'sha Skriptonitni ashulasini eshitdinglarmi? Ha? Yoqdimi? Вообще, mana Sizlar уже представлять qolsizlar kim kelishini hozir, ha? Да? Kim? Ravil aka, ya'ni Raxa, давайте birgalikda chaqirib yuboramiz, a? Да, давайте bugungi ketdi. Mehmonimiz Raxa, Raxa. Yo. Ey, ey. Raxa. Raxa, oh, Raxa, yeah, Raxa, oh, yeah. Raxajon, Raxajon. Yo, assalomu alaykum, hormanglar. Hormanglar, hormanglar. Ye. Mana, mana, mana. Hammaga assalomu alaykum. Kayfiyatinglar qalay? Mikrofon рабочий. Микрофон рабочий, настроение мощный, мы готовы, we are ready. What do you think about, my friend? Ozgina gaplashaylik. Are you ready? Yana suhbat. Podkastga xohlasangiz keling, Raxa bilan o'tirib Вообще gaplashamiz. farqi yo'q. Bular Давайте. просто gaplashishni yaxshi ko'radilar-da bular. Tursinmi bular? Yo. Ozgina gaplashib o'tirsak, endi freestyle qilishga ulguramiz hali. Endi ozgina so'raylik deyapmiz, dam olyaptilar, qarang. Lekin muncha mehr, shuncha anu muhabbat berilgan narsa bu o'sha anu Mana, давай я сам. Xo'p, bo'ladi. О чем я смотрел, теперь мой каждый день как день рождения. Я все еще помню все твое презрение. Не надо было знать твое мнение. Чё, бля? Yo! Wow! Freestyle tugadi, o'rtoqlar. Sizlar bilan Abo, Sardor, Raxa bo'ldi. Kelib turinglar, Yo, mayli. rahmat hammaga, rahmat. От души. Yana nima? E, bo'ldi. Yana nima? KVN qilyapsiz. XVZdamisiz? Ikkita gap aytsa, anu ma'lum o'zini o'zi osib qo'yibdi. Qo'y, qo'y, qo'y. Gap. Yana nima gap? Bo'ldi, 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 bo'ldi. Ne, Bo'ldi. shunicha o'zgartirish kerak o'zi. Yana nima gap qilish kerak. Bo'ldi. Лучше, да? Конечно. Uni sekin freestylega o'tib olamiz. Undan ham sekin ilojisi bormi o'tish? Yes. Qani? Mana shu internetimiz ozgina bilasiz-ku, endi Ha. ozgina internet. Endi yaxshi bir provayderlar bo'lsa, reklama qilib yuborardik lekin uni. Bo'pti, mayli, давайте hammamiz bitta taktda chapak chalamiz mana. Mandan qaytaringlar mana. 1 2 3. Yo. Tayyor yor yoringman. Tayyor yor yoringman. Man san sevgan yoringman. Man san sevgan yoringman. Internetni chaqiramiz. Lekin yog'yapti ham qor. Internetga intilamiz. Lekin скорость juda past. Bitta video yoqmasdan, muxlislarga yoqmasdan o'ynab o'ynab yuribmiz. Raxa birgalikda po'y. Yor yor yoringman, kelgin yor, o'ynaylik. Yor yor yoringman, kelgin yor, o'ynaylik. Man seni sevgan yoringman, kelgin yor, o'ynaylik. Man seni sevgan yoringman, kel, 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 kel. Ay, Yo! Internet keldi bizga ozgina. Ye. Internet keldi bizga. Ke, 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 ke. Ah, ah, ah. Yana boshlandi ikkinchi son, ikkinchi freestyle sahnada birgalikda maza qilib o'tiribmiz-da. Boshlab olishga et berish kerak, ish kerak, ertalabdan harakat kerak hammaga. Uyg'onding, значит, yutding, ertagi kuning o'tdi, ketding, bir ting, hammasi bir ting. Ishla, o'yla, izla, top, hammasi bo'ladi zo'r, bo'lasan top, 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 top. Ishni top, pulni top, yaqiningni o'yla, pulni top. Сок полный, сок, сок полный, сок полный, ey, сок полный. Soqqani sekin ishlatdi tashlagin sunni. Bo'lma sunni. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Давай. Oh. Ozgina. Давай. Keyin. По-любому настройка, по-любому qanaqadir polaroidga rasmga tushib berardim, aka. Kelmading, mani oldimga kelmading. Kelmading. Остановка da kutdim, kelmading. Nega unaqa qilding? Kelmading, kelmading. U bilan ketding. Uni mashinasi bor, uni puli bor. Nega? Nega, nega, nega aytgin menga? Wow. Qilma, брат, bu hayot. Hayot. Hammasi qaytadi bir kun. Yo, bugun o'lasiz hamma ham. Ey, bir kun o'tadi motori. Ha, olasan mana mikrofonni olgin hozir mana shu yerda birgalikda mana shunaqa ishlarni qilamiz. Ey, ey, ey. Одно и то же, одно и то же. Там. Ey, ey, farqi yo'q. Maza qilding, farqi yo'q. Ey, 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 o, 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 o. Ye. Так, звук ozgina настройка qilyapmiz hozir. Ovozga kirishishimiz kerak. Hozir man настройка qilyapman sizlarni mikrofonlarni. Undan keyin 1 soat, 2 soat o'tiramizami, baribir mikrofon zo'r bo'lsa, maza qilamizami. Internet to'xtatyapti bu vibe'da. Mana internetimiz yana bizaga. Topdingmi? Ana. Fan fan taybit. All beats on the track. All beats on the track. Bordim yaqinda man xorijga. Bordim yaqinda man xorijga. Bordim yaqinda man xorijda yurdim maza qilib, har xil qizlarni ko'rib, har xil daraxtlar, har xil palmalar, кокосовый ichdim, har xil narsalar. Voy, maza qildim, dunyo ko'rgan yaxshi, o'rtoqlar. O'sha yerda maza qilib, issiq joylarda cho'milib, dengizlarda keldim Toshkentlarga. Qarasam qor, qarasam xor, hamma bir narsaga zor. Ertalabdan turib qiladi туда-сюда, пробка da jahli chiqqan hammasiga. Ozgina yo'lda siqib ketsa, eshini ochib, "Voy, aka, nima qilyapsiz? Unaqa bo'lib yotibdi-ku. Raqasanam yaqinda kelding-ku." Man bordim Tailandga. Tailandga. O'tda maza qilib dam oldim ko'rvoslar zagarda. O'tda havo juda issiq, lekin bu yerda juda sovuq. Nega o'rganolmayapman, nega? Nima gap, nima gap, nima gap da bugun o'tiribmiz a. Voy, nima gap? Gap gap yo bolalar. Я чуть-чуть настроюсь, пока не понимаю, что происходит. Не холодно, чуть-чуть. Просто har xil narsalar bo'lganini aytib berishing kerak bu yerda. Har xil suhbat, lekin musiqada, lekin ozgina rifmalarda biza ozgina aytamiz, lekin bu yerdan qaytamiz. O'zimizni gaplarimiz xursand, xursand, hamma pozitiv. Lekin keldik, lekin hamma bu yerda ob havoga qarab o'zini kayfiyatini tushirib yuborgan. Nimaga unaqa bo'lyapti? Voy, telefonlar salta qivoryapti, ozgina фонит qilyapti-da. Lekin hammani o'zini obi havosi uni ichida. Qaramanglar atrofga, o'ylamanglar atrofni. Obi havo ichida, obi havo ichida. O, qani birgalikda biza aytamiz: hey, hey, hey. Agar hayotda o'zgarishlar bo'lsa, значит, это все к лучшему, o'rtoqlar. Hammanglarga rahmat kelganingiz uchun. Bu freestyle sahna, Raha, Sardor, biz shu yerdamiz. Sekin, sekin. Вау. Это бит? Так. Adam quvvatlanadi, shunda javob berib yuborsam bo'ladimi mana bunda? Nimaga Vivoda anaqani звонок, iPhone'ni звонок? Telegramdan quvvat telefon. Mayli. Assalomu alaykum. Shavkat aka, assalomu alaykum. Efirdasiz. Alaykum, Sardor. Efirdasiz, Shavkat aka. Bizani yoshlarga nasihat berib ketasizmi deyman. Bitta duo qilsangiz boshlab yuboramiz freestyle'larni. Abo akami? Ey, Ovozi chiqmayapti umuman. Biza anu, biza syomkadamiz, если что, mana hamma kutib turishibdi пока. Bitta gaplashamiz. Mana. Ovozi eshitilmayapti umuman. Adamga aytib qo'yaman, если что. Aytib beramiz, mana запись bor mana bu yerda. Короче, dedilar, eshitilmayapti, manga nima kerak bor dedilar. Videosini ko'radilar deb baribir. Oilaga doim vaqt ajratish. Да, albatta, albatta. Давайте u kimni chaqiraylik bu yoqqa o'tirib, ha? Давайте. Nima deylar? Да, давайте, можно будет birgalashib. Qani, Mana, kim? qani, qarang, qani, Assalomu qilyaptilar. Qani, qani, Kelinglar, qarsangiz, keling, keling, bundoq keling. hurmat. Yo, yo, yo. Ma ozgina Assalomu alaykum. Endi Hormang, men bor hormang, uzr, hormang. bilendani yoshlar telekanalda o'tirganda nima bo'larkin a deb. Ismingiz aka? Humoyun. Humoyun. Farg'onadan. O, repermisiz? Да. O, mana ustingizdagi mana цепочка larni Abbosdan olib turmadingizmi? Abbos emas, Masadan oldim. Sardor Raha, Abo, biz tayyormiz. Siz tayyormisiz? Tayyormiz, tayyor. Yodlab kelgan she'rlaringizni olib Yo'q, keldingiz. yodlab bilmaganmiz. Joyida keladimi? Freestyle. Nima tema? Tema beringlar. Родной lar. Go'ja? Давай, go'ja, ketdi. Ko'chami, ko'chami? Bo'ldi. Ko'cha, давай. Go'ja. Ko'chada sotiladi go'ja. Ketdi. Xibrayi oldida. Ya. Go'jalarni, Papalam. Humoyun. Qani akalar, ketdik. Yeah. Ko'chada sotiladi go'jalar, uni olinglar akala, soqqa qilib uyga boring. Manam xotin bechora uyda kutyapti mani. Qachon go'jalarni sotib manga ko'ylak olib berasiz deb. Voy xudo, bu go'jalar sotilmayapti-yo. Voy xudo, bu go'jalar qayerga boshladi? Man buni bilmadim. Ko'chalarni kechib go'ja sotishdan charchadim. Abo akaga o'xshab katta mashinada yurgim keladi. Ey, sayohat qilib Dubaylar u Tailandlarga borgim keladi. Yaxshi niyat qilsangiz nasib qiladi. Nasib qiladi. Nasib qiladi. Nasib qiladi. Nasib qiladi. Nasib qiladi. Albatta aka, nasib qilishi uchun harakatda nimadir qilish kerak. Mana o'tirib biz sahnada Sardor aka bilan bitta rep aytaylik deb Abo akaga qiziqib nikimni Humo aka qildim. Bo'ydoqli jonga tegdi, uylanmasam bo'lmaydi. Akalar, qachon uylanamiz? Ey, uylanaman, короче, o'rtog'im songa tegdi уже. Manam sovuq kunlarda o'tirib xotinni quchoqlab Anetda 2006lar uylanyapman, bezora esa hali ham yolg'izman. Qachon man ham uylanaman aka, ayting, qachon man ham uylanaman? Ay, uylanasan, uylanasan, xolasang. Главный, san yomon qizlarga bormasen. Uylanasan, uylanasan, bo'ldi, o'tirur ukam. Ay, sanga mikrofonni batareykasi kam. Bu hammasi hazil, xafa bo'lma, bu просто чисто oddiy rifma. Jamoatda jama yana undan bo'lsa kammi jamo do'sti begonami hali xiyonat qilarmi har doimo, har doimo, har doimo. Do'sti sotdi, shu nimasi bu oddiy odat hammasi. Ey, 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 shu tempda davom etib ketaveramiz. Dago, rastafarskiy aka. O'zbekcha gapiryaptim ular. Javob berish kerak, bitta ikkita. To'polon. To'polon Tailandda uylananto, mana mana turmushga chiqishga roziman, uhada dento ketdi, все, to'y bo'lib ketdi. To'polonios, to'polonios, o'ylanyapti to'polonios, to'polonios, to'polonios. Agar bizani aldagan bo'lsangiz, значит, katta gapiranios, to'polonios, to'polonios. Bitta aytdingiz, значит, uylanasan endi. To'polonios, to'polonios. Bo'lmasa aka uka qotib tashlaydi sanda. Ha. Ke, muzikani o'xshaykan taksiga, aka olib borib qo'yaymi Cholonzorgacha, 30 ming bormi, 35 mingga olib boraman. Sizsaymi, kelsaymi, menga farqi yo'q. Kelmasa kel, 5 minutda kelmasa o'yinni boshlab yuboraman. Kelsinmi, kelmaysizmi, Ravil aka, ketdik, давай, давай, братан. Har doim aytaman o'zingni bas, unaqa qilmasam bunaqa yurma, ey ichma, chakma, ko'zingni och. Har yilga ishon, yomondan qoch, ey зачем aytganim qilmaysan hech. Qizlar bilan yurvorma, diskoteka borvorma, o. Kayf deb hammasini qovurma. Man sanga aytyapman, san qovurma. Undan ko'ra bor, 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 ishini qil. Ishla, pul top, qarzlaring yo'q. Hey, bo'lib ketibdi bir qop. Qara mana qara, o. Hayotdan olinma, hali yoshsan san. O'zingcha problemang ko'p, xumboshsan. TikTokda rektasan, Instagramda to'xtasan. Qachon qaramasa sote oy bedasan. Oy bedasan, mana sanga aytaman, man sahnadan ikkita gapani eshit keldim man xodimidan. Ey, nima deding san, qali братан? Mana hamma narsa чётки, endi kelaman Oybekni oldidan. Qarasam, ko'rib turibman, Ravil aka turibdi, kira kiradi. Зачем mana shunaqa man sotib tashlaysan baribir? Ey, aytmasang bo'ladi-ku, hammasi yaxshi ketyotidi-ku. Gai tanivyotgandi mani, hazil qo'yib yuboryotgandi mani. Nimaga san mana shu kelib mani atimni aytding, sotdak, ey? Ey, Ravil aka, anta xotiningiz boshqasi bilan ko'rib qoldim, de kafeda turgan ekan, o'zi bilmay o'zim yo'q qilib qoldim. Ey, Ravil aka, o'zingiz bilmaysizmi nima bo'layotganini, ha? Ey, anta qarang, man terpil emasman, lekin u kezmasman. Mani ballarim Moskvada o'zini o'zi chapyapti. Yaxshi ishlab, hozir dahd pul topyapti. Va'da keling deb rosa aytyapti. E, зачем? Menga Toshkent yoqyapti. Tashkent, Tashkent, Moyken, Tashkent, Tashkent, Tashkent. Birgalikda. Bir, ikki, Tashkent, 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 Tashkent. Yoqyapti Tashkent. Toshkent. Yeah. Toshkent hammaga yoqyapti, aka. Buni sezyapti har kuni. Ko'chalarda qarang, probka, bitta qarang. Toshkent yoqib ketyapti menga bugun. Maza. Shu yerda ko'chalardagi havolar, chunki qor yog'ib sal tozalandi-ku ular. Ob havoda ishlaysizmi, aka? Gidrometsentrdan keldingizmi siz, братан? Nimaga havoni gapiryapsiz Mirshakarga o'xshab? Ha? Havo qalay? Ha? Havo qalay? Ha? Havo qalay? Ey, havo ichingda. Xudoni ishiga aralashma. Ey, balki aka ular Chorsuni oldida ishlab ob havoga qaraydi. Shunga mashinalar, sahnalar, soqqalar, пока bizada tekin, но keyin pulli bo'ladi. Undan keyin yana soqqalar hammamizda. Gonorar даже mehmonga rahmat просто так kelganingizga. От души относиться bor bo'pti. Lekin baribir boyib ketamiz. Bu bizani Конкретный ustimizda pochkalar pul bilan. ishlayapti. Aka. Yo. Man pul ishlamayman. Ya. Voy, qarsak chalib yubordi. Yoqdi, yoqdi. Yo. Sanga o'xshaganlar ko'p ekan. Yo, pullar. Sanga o'xshagan ko'p ekan. Sanga o'xshaganlar ko'p ekan. Endi unaqa hisoblang. Ochkilar tellab ketdi. Rahmat, bolalar. Ey, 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 ey. Mazza. Konditsioner yoqsa bo'ladimi? Не, вообще dahshat vibe. O'zingizga yoqyaptimi? Bizni mana bu yerda o'tiribman, просто jim o'tirsam ham prям energiya вообще o'ldiryapsizlar. Ну, sizlar-ku вообще yoryapsizlar. Даже tenglashga ham kela olmayapti-da. Tenglashish shart emas. Shart emas. Yoqmayaptimi, Sardor? Zvuklarni to'g'rilab turibmanmi, yaxshi? Voy, kam odam chap. Yo, lekin особенно mana bu hozirgi bittachi, ani chiqib kel, grubi chiqib keldi. Короче, mana bunaqa yomon tushdi lekin. Toshkentcha. Men 50-50-da, shuning uchun ham men u yerda ham, bu yerda ham поддержка qilib yuraverman-da. Ichish Зато tashlash kerak, выгодно. ichish tashlash kerak, 50-50 tashlash. E? Bo'ldi, maqtadik-ku seni. Всё, Yo'q, hali недостаточно bo'lyapti-da. Men reyting unaqa bo'lishi kerak emas-da. Har 10-15 Ey, Shakar, tursa, ey, havo qalay? Bu yoqqa kel. Kel. Yo'q, Bir Shakar yo'q, chaqiringlar. Keling, keling. Давай, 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 давай. Keling, keling. Ey, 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 ey. Давай, hamma. Mir Shakar. Mir Shakar. Mir Shakar. Mir Shakar. Mir Shakar. Mir Shakar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz ochkini yechib gaplashish kerak. Ko'rishing. Mikrofoningiz yoqilmabdi. Yoq ber mikrofonni. Mayli, musiqadan xabaringiz umuman yo'q. Umuman nol. Man qarsa chalganda ham birovga qarab chalaman. Bo'pti, eng yaxshi ko'rgan qo'shig'ingiz? Eng yaxshi ko'rgan qo'shig'im Serquyosh. Konsertda yangi ashula chiqazdim. Men eshitmaganman-da. Ne, konsertda chiqarmadi. Konsertda tirik, nimaga har gal eslashimiz kerak? San gaping trigger bo'ldi hozir. Triggeru sani gaping. Da. Konsertdan umr uzoq bo'lsin. Konsertda Koreyada konsert qilyapti. Bilmayman, paga montaj bitguncha konsert qilib bo'lgan bo'ladi, по-моему. Bo'lmasa reklama No, qilaylik. молодец, konsertga ham bitta. Adushi. Ey. Konsertga gap yo'q. Agar voqea ish qilib qolsa, bitta reklama qo'y. Qachon bo'lyapti konsert? Men xabarim yo'q, men menga qaraysizlar, men birga yashayman. Sizlarni chaqirmadimi? San oldingi safar o'zing aytding, menga konsert ruxsat bermaydi rep etishga. Ruxsat bermaydi demadim. Men aytdim, agar men rep etsam, keyin konsertga va'da berganman, rep etmayman deb dedim. Agar men ham rep etishni o'rganib olsam, konsertga keyin mavzu qolmaydi уже. Iltimos, bizaga qolmasin. Da ne? Sizlarniki вообще sizlarniki mavzularga tegib Yo'q, biz tugatmoqchimiz-da, umuman Давай. rep karyeramizdan. O'shancha bugun nuqta qo'yasam, qo'yib mana shu bo'ldi. Dashi borib kira qilavering, normal Bu karyerani tugatishdan oldin nima qilish kerak? Boshlash kerak. Da. O'zi aytdi lekin, o'zi aytdi. Qo'y, любойni qo'y. Qani ketdi. Havo. Mirshakar, mirshakar, mirshakar. Mirshakar, mirshakar, mirshakar. Mirshakar, mirshakar, mirshakar. Давай, ko'rsat nimaga qodirsan, давай, давай. Mirshakar oddiy gap etsang, sani tiling shakar, o'zing ham shakar, isming ham shakar, hamma yosh shakar, mirshakar, diling ham shakar, oddiy odam ichingda yuradi, lekin rasmga hamma ham san bilan tusholmaydi, lekin o'chirda turadi. Hammasiga shukur, hammasi bilan bitta-bitta rasmga tushamiz birgalikda, o'zim olaman. Qani davay, ozgina bu narsa bor. Men hech nima aytolmayman. Men biladigan bitta rep bu tojikchada ito nakuna xudo nakuna. Tojikki medonam. Накануне nima deding? Ha, vo. Tojikchami? Ana shularni bilasan? Duxtari pari, ko'nglim dilbari, zebo duxtari. Bu hozircha o'zbekcha bo'lyapti, no davay. Tak, ashula bo'lardi-yu. No, duxtari pari, ko'nglim dilbari, zebo duxtari, shaydo ayladi. О, пока o'zbekcha. Да. Qara, давай что-нибудь на tojikcha. Chaki boroni bahor shirinam. Vo. Daryo doran duron. Men uni ham, men hech narsa aytolmayman. Valla nervchi qilma. Ne nervchi qilsa? Ha. Yeah. Mirshakar, неужели ashula aytmagansan? Hech qachon. Absolut. Men esimda-da. Men dushda jim cho'milaman. Yo'q, dush esimda emas. Men aytmoqchi bo'lganim. Ha, u esing, meni ham esimdan chiqaraman bo'lmasam. Ha, chempion bo'lganimizda birga anaqa. Ha, KVNda. KVNda ashula aytganmiz. Biz chempion bo'lganimiz sababi men ashula aytmaganim-ku. Mayli, uni ashula aytish hech kim anaqa qila olmadi, o'shaning uchun rahmat bo'ldi. Nima qilay? Nima qilaysan mana? Men bitta maqsadda chiqdim. Rostdan, Sardor, sen o'zingni bu yoqda ortiqcha his qilma. Sen talanting bor. Sen juda mana kim Sardorning talanti bor deb hisoblaydi? Vo, mana. Toki didsiz odamlar bor ekan, seni talanting bor deb o'ylayveramiz. Ne, talant bor. Menda anaqa yetmayapti-da. Yana ko'proq odam bo'lsa o'tiraveraman. Menga yetmaydi-da baribir. Nima? Hamma menga qarayapti, men uchun keldi deb o'ylayapman-da hozir. To'yingda unaqa o'ylaysan, uka. Rahmat. Ye, Mirshakar Fayzulloyev. Молодец, красавчик. Mirshakar mana shunaqa pozitivga to'ldirib, настроение ni ko'tarib, motivatsiya berib ketadi. Кстати, motivatsiya ko'ringlar, u yerda anu anaqa qilib, anu unaqa gaplarni gapirib, anaqa qilib, zo'r anaqa video qilgan. Ko'rsanglar bo'ladi anu. Lekin самооценка mni ko'tardilar, oxirimda tashlab yubordilar bittada sizga. Да. Нормально. Mayli, suhbatda gaplashib olamiz. Mana bitta bolalarni, qizlarni yonida anaqa qilyaptilar. Ozgina qotyaptilar. Mayli endi, опыт lari kattada, kattalarni hurmat qilgin. Sahnadamiz endi biz. Biz endi sahnadamiz. Yo ketaymi? Yo'q. Просто ashulani kim qo'yadi? Kontent bo'lmasa keyin qayerdan просмотр, sponsorlardan saqlab tushunyapsiz. Shuning uchun ham qolishga majburman. Ozgina chidab turishga to'g'ri keladi. Ravil aka, o'zi bu narsa devoring. Balam, зачем mashina qilasiz? Voy, qisib o'tirsangchi. Bo'ldi, Ravil aka. Yo. Давайте unaqada дальше nima qilamiz? U bu kim? Yana kim chiqmoqchi edi bu yoqqa? Qani? O. Ne. Yo'q, chiqing bu yoqqa endi. Qarsangiz, давай, давайте, похлопаем. Можно, можно все, давай. Yo, yo. Assalomu alaykum hammaga. Mani ismim Bek. Chilonzordan keldim. Красавчик. Chilonzordansiz? Да. Bo'ldi. Nima ish qilasiz? Bekorchiman. Firma oching. Ne bor unaqa bor. Yo'q, главный si katta bola emasman, jentraga qiziqmayman, normal. No, lekin sizni ashulangizga qiziqaman, brat. Nima mashinalarga qiziqasiz unda? Dodge. Dodge. Challenger. Zo'r. Didingiz bor ekan, didingiz. Bitta ovozini o'xshatib bering. Не, это другой, да? Hali zavoddan bo'lgani yo'q, ha? Zavod bo'lmadi-yu. Cho Bek, unaqada sizga qanaqa stil yoqadi? Reggae yoki qanaqa? Gangsta normal bizda. O'zi to'g'risini aytsam, men freestyle'ga unaqa kirib keldim deya olmayman-u, lekin mana endi mana kirib keldingiz. Hammaga salom berib, hammasi shotga tutib. O'la qaytib chiqib ketish yo'q. Mujikcha gap. U просто men bu tatmit qilib ketishim kerak. Meni o'rtog'im bor, Abdurahmon orqada. U bola beatboxer, O'zbekistonda почти номер 1 desam ham bo'ladi. Men uchun Yo, keling, давайте beatbox qilamiz. Shu bola beat qiladi, men любой tekstga tushib keta olaman. Kelinglar. Yaxshi eshitilyaptimi? Assalomu alaykum hammaga. Ismim Abdurahim. Abdurahim, Nikis. Nickname Zarazi. O, adashlar shu yerda ekan. Zaraza deb chaqiraymi yo Abdurahim chaqiraymi? Farqi yo'q aka. Tilingizga tushirgan gapiring. Bo'pti, Zaraza aka, unaqada давайте unaqada Zarazjon. Zarazjon, ha, Zarazjon. Stili Ravil akada. Zarazjon, zachем? Beatboxda anchadan beri yashayapsizmi? Qanchadan beri yashayapsiz beatboxda? 4 yildan beri, 4 yil. Ha? 4 yildan beri shug'ullanaman. 4 yil. 4 yilda anu nima mana beatbox o'rganadiganlar bordir balki. Anu bas qanaqa beradi anu bas, bitta bas bering. Qanaqa bas tipa? Mana. Ne, bir moment, men eshitganman buni. Anu B harfini ovoz anu chiqarmasdan aytgan. Bochkami mana shu? Keyin, come on. Да, давай. Nima gap? Freestyle. Keyin. Freestyle, go. Bu qo'shiqning nomi Budilnik. Ne, Ey, красавчик, молодец. Dubstep bu. Так, buni ham yozib qo'yinglar списка mizga. Dubstep qo'shuvda anaqa trapda. Zo'r, zo'r. Да. Siz ham anu bizani o'zimizni anu layk qo'yadigan избранный larga kirdingiz mana anu брат dan keyin siz ham kirdingiz. От души rahmat. Qarsaklaringiz. Молодец. Stulingizni o'zingiz bilan olib keting. Молодец. Зараза lekin. Bek, hayajon kerak emas. Yo'q, umuman hayajon yo'q. Manu. I'm a Barbie girl in my Barbie world. Like it's plastic, it's fantastic. You can take my thing, honestly, every day. Imagination, like it's motivation. Come on, party, let's go party. Ah, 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 yeah. Come on, party, let's go party. Ooh, ooh, ooh. Come on, party, let's go party. Ah, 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 yeah. Come on, party, let's go party. Ertalab turaman ishxonaga o'zim peshkomman yuribman 20 kilometr Chorsudan ketyapman Kadishevaga Kellab ketdim nimaga. Kadishevadan yurasan ukam полный Chorsuga. Chunki Kadishevada ko'cha qolmagan hozir faqat Chorsuga borib hamma o'zimizdan yana kimnidir yoqib olib gaplashaman lekin qalbim добрый mani yuzga obrazga qaramen atrof muhit влиять qilyapti mana shu chehramga shunaqa kulib etishga ashula. Вообще ha. Bu hayot unda biz yashaymiz birga, birga. Bu hayot, bu hayot, bu hayot, bu hayot unda biz yashaymiz birga. Birga. Sen bilan biz birga, biz birga. Bu hayot, bu hayot, birga yashaymiz sen bilan biz. Bu hayot, bu hayot, biz sen bilan birga yashaymiz unda. Yashaymiz, yashaymiz bu hayotda to'lib nafas olib chunki kelajak sari shaxtam qadam qo'yib voy judayam rep etishga tortilib harakat qilib o'tirganimda nimaga jimsiz aka? Chunki man sizlarni eshityapman. Siz maza qilib o'tirib просто eshityapsiz bilibman. Aka, to'g'ri aytyapsiz, nima deyishni bilmayman. Ertalabdan ko'chaga chiqaman yaxshi настрой da. Manga qarab konduktor nega xo'mragan? Unga qarab bir kun shundoq o'tdim minusga. Lekin man xohlagandim bugun bo'lish yaxshi odamga. Man yaxshi odamga. Ey, konduktor xo'mraymaganida balkim man kimgadir qilardim katta yaxshilik yoki hech bo'lmaganda onamga aytardim ularni yaxshi ko'rishimni shu bilan birga orzularim ushalishini kutardim man bilan yonimda og'ayni do'stlarim man bilan ota onam akamu opam jiyancham Maryam sani yaxshi ko'radi tog'ajoni eshitsan mani eshitsan mani yurakdan chiqyapti bu gaplarim adamga aytolmadim yaxshi ko'rishimni da bilaman ular paytida qo'pol gapiradilar lekin ularni ichida bo'lgan narsa bolam yaxshi bo'lsin katta bo'lganda afsuslanmasin qilgan ishidan. Eh, eh, bilmadim. Ey, брат. It was. Mana shunaqa ko'p aytadilarmi? Mazangiz qochib qolmaydimi? Mazam qochib qoladi-yu. But it was nice deydimi? Nega Shokirga o'xshab ketar ekan u flowlari. Sizlarni eshitib katta bo'ldida. Ha, to'xtamas ekanlar. Da, shu narsani aytib o'tay, paxta emas, boshqa emas. Bir yil oldin o'sha chet elda ishlab yurganimda o'zimni topolmay yurgan paytimda nima gap podkast bilan freestyle o'sha mana shu narsaga yordam berdi. Man hozir joyimni topdim, shu yerda ekan mani joyim. O, с кайфом, с кайфом, от души. O. От души, rahmat. От души. Nafaqat Mittlarni ham ko'ring. Littlelar. Littlelar. Bular Ularga отдельно salom. Littlelarga давай. Так что. Biz xursandmiz. Rahmat sizga kattakon. Beku отдельный вообще аплодисменты, вообще gap bo'lishi mumkin emas. Bek, rahmat. От души, от Musofir души. bo'lib ishlab, Rahmat. bizani kontentlarni ko'rib, bizaga bu katta motivatsiya, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. От души. Красавчик, yana bir bor. Rahmat. Ehey! Yo, yo, yo. Chipta kirishamiz ham freestyle'ga. Ketyapti. Ketyapti bizada. Rahmat kelganinglarga, freestyle bo'tda, mana чёткий настрой da, birgalikda hammamizda mazza qilamiz u raha Sardor Abo, mana o'ynaymiz birgalik, raqsga tushamiz kerak bo'lsa, o'tirib даже joyimizda. Klubga bobga bordim man, mazza qilib raqsga tushdim man, ko'rdim man, lekin bunaqa hayot menga sekin, lekin bilaman ishlash zarur, o'ylash zarur, fikrlash zarur, bunaqa kayfni yig'ishtirish zarur, lekin O'zbekiston olg'a, biza uchun g'alaba. O'zbekiston olg'a, O'zbekiston olg'a, O'zbekiston olg'a, O'zbekiston olg'a, O'zbekiston olg'a, O'zbekiston olg'a. Yeah. O'zbekiston olg'a. Tema bormi yana? Aytinglar. Nima deyapsizlar? Bit. Voy. To'xtat, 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 to'xtat. Madi. Qarsangiz, Madina, bitta qarsak, qarsak, qarsangiz dedim men o'zi. Qarsaklaringiz. Madina, chiqing. Ваши аплодисменты, Madina. Yey! Yo, yo, yo. Да. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tanishtiring, Xush kelibsiz. tanishmisiz? Tanishmiz. Ну, man taniyman. Yomon bo'ldi. Sal Tanishmiz. Sal qoldi. Man taniyman, qo'shiqlaringizni eshitaman. Mazza Rahmat. qilib. Man ham stand-uplaringizni Aldamay hali chiqmagan. eshitaman demoqchi edim. Xudo xohlasa eshitaman. Uyga borsam Palit qilma, yaxshi. choyni ichida shamma, shamma. Shamma, shamma. Тихо. Mayli, mayli. Тихо. Sardor, tanishmisizlar? Taniysizmi mani? Tanishmizmi? Qo'shiqlaringizni eshitadilar, yaxshi. Tanishmiz. Да. Siz eslolmasangiz kerak. Lekin men yaxshi eslayman. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Voy, voy, mana, voy, mana, voy, mana. Mayli, mayli. Uyaltirmanglar. Qaytaramizmi yana? Zo'r qarashib. Yo'q, mana bu yerda просто kirib kelganimda turgan ekan. "Voy, привет, привет." Shunaqa O'sha paytda aytmoqchi edim. Просто meni eslab qolaman, chunki tez o'tib ketdi. Men qarab qoldim-da, o'tib ketgandan keyin. Vaziyatdan chiqa olmadingiz. Bo'ldi, siz freestyle qilganmisiz? Ну, Qancha? Vannada. No, Ha, yo'q, yo'q, yo'q. hamma qatori dushlar ekanman. Да. Hamma qator. Rahmat, shu xayoldan chiqarib yubordingiz meni. Uzr, qaytarib qo'yardim. Sizga qanaqa vibe qilib beraylik? Романтический vibe mi yoki Vanna qilib bera olmaysiz bu yerda lekin. Жесткий мужской vibe. Qanaqa? Ну, жесткий. Не, я понял. Жесткий мужской vibe. Нет. Nima dedilar aka? O'zbekcha, Tarjima qilib yuboring. O'zbekcham unchalik yaxshi aytolmayman. Rep, repchi, rep, birinchi rep qirolichasi bo'lmoqchimisiz? U zo'r bo'ladi-yu. O'zbekistondami? Ha? No. Why not? Why not? Why not? Why not? Really? Yeah, really. Давайте. Okay, do you speak Huh? English? Do you speak English? You can do rap Do you with speak us. India? No. Me too. Me No, too. no. Come on. No. I don't parle counter français. kele tara kele kete. Je parle Woman, you français. don't mind. Don't smoking is because you must speak in English. Must have. I am not speaking Okay, English. sister, you must singing now, right now. Okay. Okay. Давайте, давайте. Which Okay. one? А? Which one? Любой Nina. one. Take one. Me. Take a Yeah, one. boss one. Okay, one. Yeah. This one. Madina. Yeah. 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 Qimillab ketyapti kalla. Это James Brown. Bolamga aytaman alla. Yeah. Погромче. Oh. Музыка, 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 погромче. Abror aka, siz boshlab bering, men davom etaman. Boshlab beraman, boshlab beraman sizga azinaman, et beraman Madina. Madina. Chiroyli qiz Madina. Oh, chaqchaq qiz Madina. Pozitiv qiz bu Madina. Uydagilar aytadi qachon. To'yini ko'ramiz. Простите, не получается. Давай, давай, оба. Да. Так, и. Uydagilar har doim aytadi, qachon to'yingni ko'ramiz, tezlashtir qizim. Man aytaman, karyera qilaman, unga nima qilaman tez tez erga tegib. Ну вообще nimaga bilmayman o'zim ham. Nima uchun tegish kerak, hali yoshman, hali o'qiyman, ishlayman, yana bir nimalar qilaman. Nima qilaman hozirdan erga tegibman. Man sizni tushunaman, ishoning. Chunki bu tema har doim. Balki hozir chiqib kelib gaplashamiz ham ekan. Hozir bizga kerak, yangi отношения sizga kerak deyapti hamma, вокруг nimadir deydi. Undan keyin o'zingizni tanlov ketyapsiz, sekin tanlovingizni qarating manga, men ham qaratishga harakat qilaman. Sekin qarayapman уже, lekin siz sezmaysiz никогда. Sevgi, albatta sevgi. Yeah. Yana mana sevgi. Yo, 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 yo. Sevgi, yo, yo, sevgi. Yo, sevgi. Yo, voy, mana ko'rdim, ukam походу uchib ketyapti. Ukam mana to'lqinlarda fluidlarni mana sezib ketyapti. Sevgiga yo'q karyerada, sevgiga yo'q karyerada. Ishlash kerak, pul qilish kerak, rivojlanish kerak. Nima qilamiz hozirdan? Nimaga shoshilish kerak? Sevgi, orzuingga ishon, taqdiringga ishon. Hammasi oldinda. Baxting topasan, orzuingga ishon, taqdiringga ishon. Ishon, ishon. Ertami kechmi sen? Ishonaman. Baxting topaman. Да куда ты денешься, когда разденешься? У тебя все будет нормально. Ye, sevgini o'ylama, ishni o'yla, bu sanni tanloving, o'zingni hayoting, o'zingni qalbing. Oh, o'zingni hayoting, o'zing hal qilgin. O'ylama endi nima bo'ladi, odamlar nima deydi. Endi man bitta gap aytay, man oranglarda bitta uylangan, chunki man sizlarga gapiraman desam bitta o'chib qoldi, shuning uchun man sizga hozir o'zim aytib beraman. Qarang. Так. Hozir полный mana qo'shuvda. Yana uylanganga qiziqqanlar bormi deyman. Ha, bor, baribir. Hozir qiziqib qolganlar bormi? Соперниklaringizni qidiryapsiz. Zayn qilib qo'ydim demoqchiman, deysiz-chi. Mana shunaqa narsa bor-a, lekin maktabda yangi qiz keladi-yu sinfga, и типа gaplashmaganda, но уже zayn qilib qo'yapti-da, zarar. U qiz meniki eshishi bolalar, gaplashmalari yo'q. Meniki eshishi. O'zimda oti nima? Otini bilmayman, lekin meniki. Qizlarda qanaqa? Qizlarda hech shunaqa emas. Mikrofonni ishlagisi ham kelmadi. Не, bor shunaqa, типа zo'r, крутой bola bo'lsa, прям аккуратный bo'lsa, bir yaxshi hidlar kelib tursa, unda да, qanaqadir zaynat qilib qo'yish mumkin. No, cho'milib kelganman lekin. Aka, bitta kriteriya yaxshi. O'rtoq, nima, dugosh bolaga men qo'ydim, тихо сиди deb qo'yishadi, но har doim ham. Men tushundim, burningiz bitsa bola tanlamas ekansiz. Adashib qoladilar. Ya, Sardor aka sochingiz akkuratniy turibdi lekin. Такой приятный. Yuvgandan keyin balzam bilan tarab, undan keyin yana balzam ham surib, yig'ib. O'sha balzamni hidi kelib. Balzamingizni hidi yomon kelyapti. Cho'ta g'alati bo'ldi. Sardor akam sochlari menikidan zo'r ekan. O, обратный ketyapti-yu уже. To'polonchiga o'xshab tag'in bu yerda hozir. Итак, давай поженимся. Endi будущийdan ovoz kelganday bo'ldi. bo'ldi. Uylanamiz peredachasi siz bilan bu yerda Ravil aka hamda Apo aka biza по-любому kimdirni uylantirishimiz shart, bu bizlar uchun qaror, hayotiy maqsad. Masrat, senga yoqdimi? Yo'q, menga yoqyapti-da, lekin tushunmayapman-da, kim bo'lib ishlanglar? Taxta, yoqdimi? Yoqyapti lekin, juda yoqyapti. Sizga yoqdimi? Bugun точно esdan chiqara olmayman. Voy, nazlanma, yoqdimi yo'qmi aytsang? Gapir, gapir. Gapirsa bo'ladi hozir, gapir. Yo'q, endi nima deysiz? Mana shunaqa rep qilib bera olasizmi? Yo'q, menga rep zo'r chiqadi lekin mana shunaqa rep bo'lsa. Da? Bo'pti, rozisizlar, rozisizlar. Nima bo'ldi unaqa? Ko'ziga qarab aytdi. Nima bo'ldi unaqada nima? Nima qilamiz? To'y qilib yuboramizmi? Yo'q, ana unaqa trend qilamiz ham. Abbos qildi-yu trend. Ha? Shunaqa trendni olamiz ham, a? Bizda trendlar sovchilar bilan, fotihalar bilan bo'ladi. Bizni oila shunaqa. Блин, как так? А я думал Во. вместе пожить сначала, а Qani после этого ahamiyat как-то уже bergan понять. bo'lsanglar, bir где-то 5 minut oldin bu qiz ishlayman, sevishga botirdi. Okey, rahmat. Madinaga qarsanglar. Можно чуть-чуть рекламу? Можно А? чуть-чуть рекламу? Рекламу Да, можно? можно рекламу, все равно не вставим это, отрежем, да. Говори. Хорошо. Sahna stand-up klub. Bir haftada kami 4-5 marta konsert bo'ladi, ochiq mikrofon bo'ladi. Kelingizlar, xohlasalaringiz tomoshabin, xohlasalaringiz sahnaga chiqingizlar. Qizlar, jonlar, stand-upga kirib kelingizlar. Bitta o'zim qiynalib ketyapman. Плюс, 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 е, плюс, плюс. Kelinglar, kelinglar. Стендап, ochiq mikrofon. Bu reklama emas, ko'proq dard bo'ldi-da hozir. Bitta o'zim man. Cho, nima qildi unaqada? Xayrlashamiz endi, bo'ldi endi, yetadi o'zi. Bitta qara, ko'rishyapti. Yanami? Ya. S. Kim chiqmoqchi, qani? To'xta, endi xafa bo'lmaysiz. Konsertlarni ko'paytirib turamiz, mana Sal shu DTP bo'ldi ozgina. Ozgina. Ha, Yevroprotokol chiqqan xalqaro. Wo, kim aytdi bu? Gorillami? Bo'ldi, bo'ldi, ukajonim, chiqamiz. Chiqasizlar. Tashqariga chiqasan. Ye. Ye, yo'q. Mayli, Ismingiz nima? Ukajonim, ismingiz nima? Muhsin, Muhsin. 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 Eslab qolamiz, a? Muhsin. Roha. Muxa desak maylimi? Mayli, mayli. Muxa, красавчик. O'zingiz haqingizda ikki og'iz. Man Westda o'qiyman. Westda o'qigan. West, Westovskiy. Ha, Vestovskiy, siz irrigatsiyadamisiz deyman. Vestovskiy demaydi unaqa. Yo, biza paytda unaqa Vestovskiy deydigan bolalar bo'lmasdi lekin. Hozir shunaqa bo'lib ketdi. Faqat siz edingiz-da. Mayli. Sal отвлекаться qildik. Og'ayingizga rahmat. Nima sohangiz, nima bilasizmi? Sohangiz nimada o'zingiz uchun? Hozir foundation. Foundation, fond. Ha, shunaqa. O'zim repga qiziqaman. Oxirgi bir oydan beri serial. Yo, нормально, нормально, нормально. Hamma, mana men o'zim manu айтишник man. Yo'q, hobbi-da, hobbi. Yeah. Yeah. Wow! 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 Yo! Apu, okey. Давай, давай, давай! Yeah. Abu, okey, man bu, okey, kecha yondir bo'lgan bo'lsalar, bugun man kechani izuminkasi bo'laman. Bilaman hammani ortda qoldirib bugun yorvoraman. Yorvoration, yorvoration. Ey, yeah. Yorvordi zokam, yeah. Yomon qildingiz lekin hozir Yeah. chin To'xta, akam. bola. To'xtab qolmang, davay davom eting. To'xta, bola, ertalabdan toqqa. Ertalabdan. Suradi. Yorvoration, Yeah. Yorvoration, international, West Coast, Best, irrigatsiya, farqi yo'q, qanaqa diplom, главное ertaga o'zing xohlaganingga borib ishga kirginda va ishlaginda. Kirra, qilmaginsan kirra, kirra, kirra qilma, ertalabdan chiqma, har kuni plan, har kuni pul, arenda, u bu, hammasini yo'qot, hammasini o'yla, o'qishingni o'yla, san ishingni o'yla, o'qishingni o'yla, o'zingni san izla, ertaga bo'ladi hammasi good, good. Agar topsang san ozgina pul, pul. Ertaga bo'ladi hammasi good. Wo. Qarsanglaringiz? Good. Ey, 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 yomon, yomon emas, yomon. Bo'ldi. Ha, qo'yib yuboring, qo'yib yuboring. Musaffo Osmon, to'g'rimi? Hozir веселый nimadir bo'ladi. Ki, ki. Boriga shukur, Boriga shukur. Boriga shukur, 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 boriga shukur. Sanasi tongdan uyg'onganingga qilgin shukur. Oh, bugun biz o'tiribmiz freestyle'da birga, birga, biz birga, Biz birga, biz birga, biz birga. Kelinmagandek bugun kelib mana shu yerda o'tirib maza qilaman deb, lekin nega bu gaplarimni aytayotganimni bilmayapman. Bitga tushsa bo'ldi gaplarim. Hozir o'tirganlar hammasiga yoqmagan bo'lsa bo'ldi, menga ham yo'qotdi, chunki ketma-ket gaplarni ketiga ulayapman. Lekin ma'no yo'q, lekin ma'no yo'q. Kelganinglarga hammanglarga kattakon, kattakon ta'zim. Bilasizlar, hammasi hazil, hazil. Bundan hammasi maqsad sizlarni kayfiyatinglarni tepaga ko'tarish lozim, lozim. Ey, pozitiv boriga shukur, mazza qilib yashayapmiz O'zbekistonda. O'zbekistonda. Sevamiz vatanimizni biza, birgalikda kuylaymiz, qani давай bolalar. Birga, birga, biz birga bugun yaxshi kayfiyat ulashamiz sizga, Sizga. sizga. Yaxshi kayfiyat ulashamiz. Давай, Yaxshi kayfiyat, давай. yaxshi настрой hammaga. Kelganinglar zo'r bo'pti bizaga. Energiya sizlardan вообще никогда bo'lmagan unaqa. Hozir mana freestyle tugayaptimi? Anu брат Никогда, trenerga o'xshab, hech давай, bos, qachon. bos, bos deyapti, bos. O, chunki azart kelyapti. Hamma ko'pchilik surish kerak deydi. Bilmayman nimaga. Green karta, Rossiya, Polsha, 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 Polsha. Ye. Дальше, больше. Boshlayman dedi hammasini boshdan. Boshlari qotgan xuddi toshdek. Keyin esa ko'z ochiladi moshdek. Yarim kechasi uyqu qochganda ketadi bahona qilib narxlar oshganda. Давай, давай, Yeah. Hop, давай. E, gap yo'q, gap yo'q. Вообще, nima deyotganing, nima deganingni man tushundim. Tushundim, da. San aytmoqchi bo'lgansan, o'sha yerda yurib, ishlab, chet elda baribir O'zbekistonni sog'inadi inson demoqchisan. O'sha yerda ishlab ko'rgansan, bilgansan, o'shaning uchun aytyapsan. Но, odam buni tushunib yetmaydi. O'zi borib uchib ko'rib, shuni qadrini yetsa, bu yoqqa kelib, keyin senga o'xshab Qarsanglaringiz, Muxa красавчик, молодец. Hey, hey. Very good. Sound, something special, something good. Shu там Sardorjon, Shu там, nima qilamiz, всё. nima deysiz? Yo, ketamiz sekin uyga. 3 ta 4 ta odam qilamiz deyapti. Yanami? Hamma charchaganda. Mana mana. Bor. Uxlashdan oldin "Спокойной ночи, малыши" o'rniga mana shuni qo'yib xayrlashadigan bo'ladi. Bo'pti, tema. Agar tema ketmasa. Ketdi. Tema. Ketdi. Tema. Seni sog'inib Boylik deydi. negadir, Internet deyish. negadir Seni sog'indim, negadir, negadir, negadir seni sog'indim, negadir. Seni o'ylayman har kun, har tun, xayollarimdan chiqqan bir zum. Bu holat asabimni o'ynar har zum, har lahza, kuni tun, tuni kuni, kuni tun. Yuragimda qayg'u, tinch qo'ymas bu tuyg'u. Yuzlarni yo'q kulgu, ko'zlarni yo'q uyqu. Meni o'ylamas hech, yurak deydi undan kech. So'rin meni bir zum, o'yla meni bir tun. Seni sog'inib qilsam qo'ng'iroq. Alo, alo. Negadir so'zlaringda tuyg'u yo'q. Qalay, qalay. Tushuntir aybim menga yo'q. Axir senda ko'nglim bor. Давай. Qilma bahona, vaqtim yo'q deb, menga farqi yo'q deb, qilma qo'ng'iroq deb, ey, tinmayman izlayman, ko'nglingni topmasdan qo'ymayman, ey, ey, yemayman, ichmayman, kulmayman, hayotingdan endi chiqmayman, ey, qo'ng'irog'ingni poylayman. Har kun, har kun o'ylayman seni xayolimda, ichimda, o'zimni qalbimda, yuragimda san. Sog'inaman, sog'inaman seni yomon, sensiz kunim juda yomon, zerikarli. Zerikarli, hayot zerikarli, ma'no yo'q, ma'no yo'q, ashulada hech narsada. Sensiz har kun ma'no yo'q, seni sog'indim jonim. Mayli, o'ylama meni, mayli. Sog'inma meni, mayli. Faqat men bilan Biroz ko'chani daydi, mayli. O'ylama meni, mayli. Sog'inma meni, mayli. Faqat men bilan sen biroz ko'chani daydi. Ko'chani daydi. Yo. Daydi. Вообще нормальный, нормальный. Endi Вау, вау. Rahani talantiga man вообще 5 ketgan joyim o'sha karaoke bo'lardi ularda. O'sha yerda ko'rib, "Oho, короче, EPO, EPA" deb yuborganman ichimda. Но, Нет, ты тоже нормально молодец, поешь. Молодец. Rahaga давай. Не, реально плюс. Rahmat, Раха, еще раз, вообще. Rahmat, publika, rahmat. Воу. Так, Не, давайте haqiqatdan. Endi unaqada yana bir Просто martami? Nimaga ko'pchilik mana reperlar boru, freestyle qilishmaydi. Qilishadi, hech kim bilmaydi. Kelgisi kelmaydi. Raha lekin сразу: "Алло, алло, все, давай, freestyle ketdi, давай. Boramiz, dam, bam, bam" bo'lib ketdi. Вообще lekin. Не, мне нравится атмосфера хорошая. Zo'r, sizlar bilan Skriptanik maza. O'zi yozdimi o'sha videodan keyin? Skriptanit yozmadi, qolganlar yozib tashladi lekin. Mayli, xo'p, yozmabdi. Просто nima, rep davomida, iltimos, kommentariyada hamma reperlarni ham chaqiravermanglar. Bizga yo'q deyishyapti-da. Uni uyalyapmiz aytishga. Biza mana bir kun oldin chaqiramiz, qadrdonlar keladi. Ishini tashlab keladi. Bu потому что, ну, bu взаимно, взаимно от души. Hammanglarga kattakon rahmat. Nima deydilar? Uy olsin deyapti anu. Kelmaganlar uy olsin. A, uy. Ha. O'rab gapirdingiz-da hozir, a? O'rab uylanasiz, походу. Eo! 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 Freestyle bizga yana yoqdi. Biza hammamiz красавчик. O'zbekiston olg'a. O'zbekiston yoshlari eng zo'r yoshlar. O'zbekiston yoshlari eng zo'r yoshlar. Hammaga rahmat. Freestyle, biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Rahmat. Nima gap? Yana nima gap? Nima gap? Yana nima gap? Nima gap? Yana nima gap? Nima gap? Maqsad. Suhbat. Podkast. Nima gap? Maqsad. Suhbat. Podkast. Nima gap?